Yevropaning eng qadimiy mamlakatlaridan biri bu Bolgariya sanaladi. Mazkur davlatning tarixi 7-asr oxiriga borib taqaladi. Qolaversa, hozirgi kunda dunyoning ko'plab mamlakatlarida amalda bo'lgan yozuv Kirill alifbosi ham aynan bolgariyalik Kirill va Mefodiy tomonidan 9-asrda kashf qilingan. Yer yuzidagi birinchi elektron kompyuterni ham asli kelib chiqishi Bolgariyadan bo'lgan Jon Vinsent Atanasov yaratgan ekan. Shu kabi Bolgariya haqidagi turfa ma'lumotlarini Turfa olam hozirgi videorolikida sizning e'tiboringizga taqdim qiladi. Marhamat, tomosha qiling. Bu haqiqatdan ham qiziq. Bolgariyaga borib qolsangiz, e'tibor bering, bolgariyalik kishidan biror maskanni bilasizmi desangiz, u sizga qarab, boshini tepaga va pastga tebratsa, bu yo'q degan javobdir. Agar u boshini yon tomonlarga tebratsa, bu uning ha degani ekan. Qiziq, juda teskari. Bolgariya davlati tarixiy yodgorliklarni qazib olish, ya'ni arxeologik topilmalar bo'yicha Yevropada 3-chi o'rinda turadi. Eslatib o'tamiz, 1-chi o'rinda bu borada Gretsiya, 2-chi o'rinda esa Italiya turadi. Bolgariyadan qazib olingan ko'plab xazinalarning yoshi 6000 yil deb belgilangani diqqatga sazovordir. Tarixdan ma'lumki, 14-chi asrning o'rtalaridan Bolgariya Usmonli Turklar imperiyasining mustamlakasiga aylantiriladi. Faqat 1878-yildagina konstitutsion monarxiya deya davlat mustaqilligi e'lon qilinadi. Bolgariya hududining ko'pchilik qismini tog'lar tashkil qiladi. Buning isboti o'laroq shu faktni keltiramiz. Bolgariyada 4000 ta g'or qayd etilgan. Musalla tog'i esa mamlakatdagi eng baland cho'qqiga ega tog' sanaladi. Uning balandligi 2925 metr ekanligi aniqlangan ekan. Bolgariya poytaxti Sofiya shahri hisoblanadi. U Yevropada qadimiyligi bo'yicha 2-chi o'rinda turadi. Poytaxtda ayni damda 1 million 200 ming kishi istiqomat qilishini ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz. Bolgariyaga borgan ko'pchilik sayyohlar hozirgi ma'lumotni bilishi aniq. Bu mamlakatda eng sevimli alkogolli ichimlik bu rakiya sanaladi. 2-chi o'rinda esa mastika deb ataluvchi anis arog'i turadi. E'tibor bering, uni Bolgariyada ayron bilan birga iste'mol qilishar ekan. Atirgul Bolgariyaning ramzi sanaladi. Bundan tashqari Bolgariya dunyoda atirgul moyi yetishtirish bo'yicha ham yetakchi o'rinni egallaydi. Eng xushbo'y va eng sifatli atirgul bugungi kunda Bolgariyaning Kazanlik shahrida ishlab chiqarilar ekan. Bolgariya hududida dunyoda hozirgi kungacha yagona saqlanib qolgan Usmonli Turklar imperiyasining cherkovi bor. U Rozin cherkovi nomi bilan ataladi. Bolgariyalik olim va kashfiyotchi Pyotr Petrov dunyoda birinchi raqamli qo'l soatining ixtirochisi hisoblanar ekan. Uning ixtirosidan keyin esa raqamli qo'l soatlar butun Yevropaga, keyin esa butun jahonga keng tarqalgan ekan. Bolgariyaning yana bir davlat ramzlaridan biri bu sher hisoblanib, barcha harbiylarning kiyimlarida ushbu hayvon tasviri tushirilgan rasmlar bor. Turfa olamni kuzatishda davom eting, like bosishni unutmang. Yangi va antika ma'lumotlar oldinda.